Biz kim? Mulk To'ron, Amiri Turkistonmiz. Necha asrlar ichra turkiy elda dostonmiz. Bizdan qoldi shonli yo'l, avlodlar sursin izni. Qudratimizga shubha qilganlar ko'rsin bizni. Elim yurtim deb yongan dillarni uyg'unimiz. Unutmangki, aslo biz turkning bosh bo'g'inimiz. Hamisha tong osuda, diyorimiz mangudir. Kuch adolatda degan shiorimiz mangudir. Bu vatanning egasi mudom o'ziga beklar. Bu yurtda ulg'aymoqda millionlab Temuriylar. Quyosh tig'in qaytargan askarlarim yarog'i, qo'limizda hamisha adolatning bayrog'i. Ming yildir kim bu yurtdan yov qadami tinmagan. Ming yildirki o'zbekning irodasi sinmagan. 92 bog' elning dov yurak dilbandisan. Yodingda tut hamisha, g'olib el farzandisan. Ko'r, ko'r, qanday zamon keldi, Yaratgandan bir ihson. Mukarramdir har kishi, ulug'dir qadri inson. Sohibqiron, so'zim shu: mard bo'l, tanti bo'l, yasha. Yetti iqlim tan bergan avlodlaringga o'xsha. Yo'llar qur, ko'priklar sol, kuching sig'masin tanga. O'qi, o'rgan, ilm ol, nafing teksin vatanga. Ertangda yorug' kunlar va munavvar bir tong bor. Bil, hamisha yoningda Sohibqiron bobong bor.